Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan biz xirurgiyada juda ham muhim a'zolardan biri bo'lgan jigar xirurgik kasalliklari to'g'risidagi mavzu bilan tanishamiz. Jigar nima? Jigarni anatomik tuzilishi, jigarni organizmdagi roli va unda o'zgarilatirgan, ishlab chiqarilatirgan fermentlar to'g'risidagi ma'lumotni shu paytgacha biz maktabda, oliy ta'limda normal va patologik fiziologiya, normal anatomiya, operativ xirurgiya va klinik anatomiya fanlarida, shu jumladan ichki kasalliklar va yuqumli kasalliklar moduli o'tgan paytimizda jigarni kasalliklari bilan tanishdik. Bugun biz sizlarga jigarni xirurgik kasalliklari to'g'risida tushuncha bermoqchimiz. Bu ma'lumotlarimiz umumiy amaliyot shifokori uchun juda ham bilishi mumkin muhim bo'lgan ma'lumotlar hisoblanadi. Muammoning dolzarbligi shundan iboratki, butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining hozirgi kundagi ma'lumotlariga qaraganda yer yuzidagi 7,5 milliard aholining 27%ga yaqini jarrohlik yondashuvi talab qilingan jarrohlik xirurgik jigar kasalliklarini tashkil qilmoqda. Bu albatta juda ham katta raqamlarni ko'rsatadi. Eng achinarlisi jigar travmalaridan o'lim darajasi bugungi kunda 75%ni, ya'ni har 4tadan 3ta bemorni tashkil qilmoqda. Dolzarbliklardan yana bir o'ziga xosligi Yevropa mamlakatlarida 1 yil davomida jigar kasalliklari bilan o'tkazilgan operatsiyalar miqdori 4-5 millionni tashkil qiladi. Rossiya Federatsiyasida bir yilda 300 mingdan ortiq, O'zbekistonda esa taxminan 10 mingdan ortiq xirurgik jarrohlik amaliyotlari jigar kasalliklari bilan bog'liq. Rivojlangan Germaniya davlatini ko'ratirgan bo'lsak, ushbu bemorlarni operativ yo'l bilan davolash uchun bir yilda ketilatirgan mablag' miqdori 1 milliard yevroni tashkil qiladi. Tarixni o'rganib chiqatirgan bo'lsak, o'sha Gippokrat, o'zimizni Ibn Sino bobolarimiz paytidan beri jigar kasalliklari bilan ularni davolash, ularni taftish o'tkazish ustida juda ham ko'p ishlar qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Hatto o'z paytida Gippokrat tomonidan suv bilan to'ldirilgan jigarni davolash yoki hozirgi aytgan paytda aytadigan bo'lsak, jigar sirrozini davolashda qizdirilgan metalni qorin devoriga kesish bilan suyuqlikni chiqarish to'g'risidagi ma'lumotlar berganligini o'qishimiz mumkin. Eng asosiysi, jigar xirurgiyasida 1884-yilda Kuznetsov tomonidan taklif qilingan P-simon jigar choklarini qo'yish jigar xirurgiya tarixida revolyutsion burilishni yuzaga keltirgan. Shu choklarni qo'llash natijasida 1886-yilda Eschner tomonidan birinchi marta jigar o'smasini muvaffaqiyatli rezeksiya amaliyoti bajarilgan. 2 yildan keyin, ya'ni 1888-yilda Ekinokokkoz kasali bilan kasallangan bemorga Lariet tomonidan, 1896-yilda alveokokkoz bo'yicha Bruns tomonidan muvaffaqiyatli jarrohlik amaliyotlari bajarildi. 2003-yilda operatsiya pechini nomli qo'llanma Vishnevskiy, Kubishkin va Chao tomonlaridan keng ommaga taqdim etilgan. Bu qo'llanma hozirgi paytda
jigar xirurgiyasida qo'llanilgan barcha xirurgik amaliyotlarni o'zida jamlagan qo'llama hisoblanadi. O'zbekistonda jigar xirurgik kasalliklarini zamonaviy diagnostikasi va davolash usullarini takomillashtirishda akademiklar Shavkat Ibrohimovich Karimov, Feruz Gafurovich Nazirov rahbarligida juda ham katta ishlar olib borilgan. Jigar sirrozi, porta sistem shuntlash, taloq arteriyasini embolizatsiya qilish, qizilo'ngach kekdan qon ketishdan to'xtatish usullari, jigar ixnakokki qoldiq bo'shlig'ini kapitanajlash, jigar o'smasi endovaskulyar va endobiliar yondashuv kasalliklarida eng kam yangi jarohat kam jarohat yetkazuvchi jarrohlik amaliyotlari va davo choralarini ishlab chiqishga imkoniyat yaratilgan. Jigarni sintopiyasi, ya'ni jigar atrofidagi joylashgan muhim a'zolar bilan joylashishi va uni segmentar joylashishi, ya'ni o'ng chap bo'lak va shu bo'laklarda joylashgan 8 ta alohida qon bilan ta'minlash va qonni olib ketuvchi venalar, limfa hamda jigar yo'llarini segmentar joylashuvi, jigarni hujayralar tuzilmasi to'g'risidagi ma'lumotlarni biz sizlar bilan normal anatomiya hamda gistologiya, tibbiy biohimiya modullarini o'tgan paytimizda juda ham yaxshi tanishganmiz. Umumiy amaliyot shifokori uchun ko'rib chiqatilgan narsalarimizdan asosiysi bu jarohatlar turlariga qarab jigarga yetkazilgan ta'sirlarni o'rganish. Ya'ni jarohatlar o'zini shakli bo'yicha ochiq bo'lishi mumkin va shu jumladan yopiq jarohatlar bo'lishi mumkin. Shu jarohatlarning yetkazilish mexanizmi bo'yicha o'rganilgan paytda tekis yerda yiqilish va qattiq jismga urilish 7%, qorinni o'tkir yoki to'ntoq predmet bilan urilishi 67%gacha, yo'l transport vositalarining jarohatlari 6%gacha, yuqoridan yiqilish 1%, yod jismlarini yutish, suitsid yoki o'z joniga qasd qilish maqsadida ham 8%ga yaqin, o'q otar qurol vositalarida 6%gacha yetkazilishi mumkin. Pastki, yuzaki va tepa qismlaridagi jarohatlarni protsent hisobida quyidagi slaydda sizlarga ko'rsatilgan. 47% bu pastki yuzasi sohasi jarohatlari, 42% yuqori yuzaki soha jarohatlari va 12%ga yaqini tepa yuza sathi jarohatlari tashkil qiladi. 2005 yil Nikolayev tomonidan ko'rsatilgan ko'rsatkichlarni ko'rib turibsizlar. 2004 yilda Amerika jarrohlar assotsiatsiyasining tomonidan quyidagi tasnifnoma berilgan. Bu jigar jarohatlarini og'irlik darajasini aniqlash. Umumiy amaliyot shifokori uchun bu tasnifni qanday o'rni bor? O'rganib chiqatilgan bo'lsak, bu tasnifda birinchi daraja qilib kapsula osti gematomasining hajmi jigarning 10%dan kichik, kattalashmaydi, parenxima jarohatining chuqurligi 1 cm'dan oshmagan va qonash protsessi ketmayotganligini ko'rish mumkin. Ikkinchi darajali og'irlikda gematoma hajmi 10-50%gacha kattalashmaydi, jarohat kattaligi 10 cm'dan past va chuqurligi 3 cm'gacha qon oqimi davom etadi. Uchinchi darajalik gematoma hajmi 50%dan ortiq va kattalashuvchi gematoma yirtilgan, qon oqish jarayoni davom etyapti. Jarohat chuqurligi 2 cm'dan ortiq, parenxima ichkariga 3 cm'dan ko'p yirtilganligi. To'rtinchi bosqich darajasida gematoma markazi yirtilib, qon
oqishi davom etyapti. Jigarning 25'ten 50 foizgacha parenximasi jarohatlangan. 5-chi darajalikda jigar parenximasining 50 foizdan ortig'i jarohatlangan. Pastki kavak venasi va jigarning yirik venalari jarohatlanganligi. Va 6-chi darajalik og'irlikda jigarni uzilib tushishi deb ko'rsatilgan. Bu tasnif asosida umumiy amaliyot shifokoriga ayta olishimiz mumkin. Qaysi bemorga birlamchi yordam ko'rsatish kerak? Qaysi bemorga shoshilinch ravishda jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi kerak? Va qaysi bemorlar afsuski shu olgan jarohat natijasida hattoki statsionarga yetib kelmasligi ham mumkin. Bular qaysi? Bular 4-chi darajadan 6-chi darajagacha bo'lgan bemorlar. Diagnostikasi jigar jarrohlik kasalliklarini. Birinchi bu bemor ko'rigi, anamnezi, shikoyati, obyektiv ko'rik, lokal status, fizikal tekshiruvlar va klinikasidan iborat bo'ladi. Laborator tekshiruvlar, qon bosimi, pulsi, gemoglobin, gematokrit, leukotsit va asbob uskunalar yordamida rentgen usulida ultratovushli to'lqin, kompyuter tomografiyasidan iborat bo'ladi. E'tiborligi, loyiqligi shulardan iboratki, jarohatlanishdagi olingan sharoit, og'riq, jarohatga xos o'ng ko'krakka irradiatsiyasi bilan, qon ketishi shok bilan belgilari, peritonit belgilari va parenxmatoz a'zolarining jarohat belgilari bor yo'qligi asosiy e'tiborga loyiq jihatlardan hisoblanadi. Laborator, asbob uskunalar yordamida tekshirish ga nisbatan bemorni ko'rigi, ya'ni umumiy amaliyot shifokorini bemorni ko'rib turib shu qabul qilingan darajasi to'g'risidagi fikri katta rol o'ynashligi ko'rinib turibdi. Shu bilan birgalikda diagnostika uchun maxsus diagnostika usullari qo'llaniladi. Qaysiki 2001 o'rinda bu laparoskopik, 1907 yilda Karl Storz tomonidan taklif qilingan laparoskop yordamida hozirgi paytda biz qorin bo'shlig'i a'zolarini holati, jigarni holati, qorin bo'shlig'iga yig'ilayotgan suyuqlik mahsulotini xarakteri, uni miqdorini aniqlashimiz mumkin. Bundan tashqari maxsus diagnostika usullari bu laparosintez va izlovchi kateterlar hisoblanadi. Buni aytganimizdek, jigar jarrohligida jigar to'qimasiga choklar qo'yish usuli hozirgi kunda bir qancha usullar taklif qilingan. Shunga qaramasdan asosan P-simon jigar choklari Kuznetsov tomonidan qo'yilgan chok usuli asosiy usul bo'lib qolmoqda. Mana bu choklarni qo'yish sizlar bilan biz o'sha operativ xirurgiya va topografik anatomiya modulida o'tgan usullardan ko'rsatilgan. Jigar cheti jarohatlarida bundan tashqari turli xil qo'shimcha materiallar, shu jumladan katta charvini qo'llash ham qo'llash mumkin ekan. Oxirgi paytlarda jigar shikastlanishi natijasida qon ketayotganda yoki safro ajralmasi bo'lgan paytda taxakum gemostatik muloja qo'yish yo'lga qo'yilgan. Taxakumning tarkibi kollagen plastin, fibrinogen, trombin, apratinin va riboflavindan iborat. Ma'lum bir muddat o'tgandan keyin qon oqish jarayoni to'xtatilib, shu to'qimalar birlashib, keyinchalik bu birga bir yaxli to'qima hosil qilish imkoniyatiga ega. Ya'ni bu gemostatik muolajadan keyin biz bu narsani olib tashlashga ehtiyojimiz bo'lmas ekan. Jarrohlik amaliyotida har doim ham tuzalish jarayonlari bo'lmaydi. Ayrim paytlarda amaliyotdan keyingi asoratlar ham uchrashi mumkin. Bu qanday asoratlar? Qorin bo'shlig'iga qon ketishi,
o't suyuqligini qorin bo'shlig'i oqishi va o'tli peritonitni rivojlanishi. Mexanik sariqlik xalimiya belgilari bilan jigar yetishmovchiligi, qorin bo'shlig'i abseslari, sepsis va nospetsifik asoratlar kuzatilishi mumkin. Biz sizlar bilan ikkinchi jarrohlik jigar xirurgiyasida uchratilgan kasallik bu gemangioma to'g'risida to'xtalib o'tmoqchimiz. Boshqacha aytganda bu gemangioma xavfsiz o'smalardan bittasi hisoblanadi. Buni asosiy kelib chiqish faktori kavernoz bo'shliqlarni hosil bo'lishi bilan shakllanadi. Kechishi bo'yicha 3 bosqichni o'zida mujassamlashtiradi. Birinchi bosqich bu belgilarsiz kechishi. İkinci bosqichimiz manifestatsiya, ya'ni klinik belgilarni paydo bo'lishi, gemangiomani o'sishi. Uchinchi bosqich gemangiomani asorat berishi bilan xarakterlanadi. Tekshirish usullarimiz oddiydan murakkabga, noinvazivdan invazivga yo'naltirilgan. Ya'ni ultrazvukli to'lqinli tekshirish, kompyuter tomografiyasi, MCKT, MRT va angiografiya usullarini qo'llash. Davolash taktikasida kichik o'lchamli o'sishga moyil bo'lmagan holatlarda dinamik kuzatuv. Agarda o'sish klinikasi yuzaga keltirgan bo'lsa, jigar tomirlarini embolizatsiya qilish va oxirida jigar rezeksiya amaliyotini bajarish tavsiya qilinadi. Yana bugun to'xtalib o'tmoqchi bo'lgan bitta katta mavzuyimiz bu jigar kasalliklari, xirurgik kasalliklari bilan bo'lgan mavzuimiz bu jigar o'smasi yoki jigar raki to'g'risida gaplashishimiz kerak. Lekin oldindan aytib o'tishimiz kerak, jigar o'smasi bilan onkologiya modulida chuqurroq, mukammalroq va o'ziga xos davo usullari bilan sizlarni tanishtirishadi. Biz sizlarga bugun bermoqchi bo'lgan ma'lumotimiz jigar o'smalarini umumiy amaliyot shifokori xirurgik jihatdan bilishi kerak bo'lgan savollar to'g'risida to'xtalmoqchimiz. Jigar o'smalari o'zi ikki turda namoyon bo'ladi. Bu xalangiotsellular va gepatotsellular o'smalar. Tekshirish usullari noinvaziv usullardan bu ultrazvuk tekshiruv, kompyuter tomografiyasi, MCKT, MRT tekshiruv usullari. Shu bilan birgalikda o'smaga xos onkomarkerlarni aniqlash va angiografiya usullari qo'llaniladi. O'z navbatida hozirgi paytda jigar o'smalarini kimyoviy embolizatsiya qilish juda ham ko'p qo'llaniladi. Kimyoviy embolizatsiya birinchisi bu arteriya orqali, ikkinchisi vena orqali qilinishi mumkin. E'tibor bersangiz, bu usul davomida shu zararlangan o'sma paydo bo'lgan uchastkaga dori vositasini yuborish natijasida keyinchalik bu o'sma hajmini, uni qon bilan ta'minlanishini buzilishi natijasida kichkinayganligini va o'sishni to'xtaganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda oxirgi paytda intraarterial va intrapartal davo vositalarini qo'llash ham juda ham ko'p ishlatiladi. Bu davo vositalarini qo'llash 4 oyni tashkil qilib, umumiy davo miqdori 120 kun davomida olib boriladi. Mana e'tibor bergan bo'lsalaringiz, qon bilan yaxshi ta'mirlangan o'sma hajmi bo'lgan sohaga o'tkazilgan amaliyotdan keyin bu zonada qon tomirlarini kamayganligi va o'smani hajm jihatdan o'sishini to'xtaganligini ko'rishimiz mumkin.
Bugünkü mavzuda yana bir juda ham muhim bo'lgan kasallik, jigar xirurgik kasalligi, bu jigar ixinokokkozi to'g'risida to'xtalib o'tmoqchimiz. O'tgan asrning 60-yillarida jigar ixinokokki to'g'risida gap ketganda, hozirgi paytda biz qanday o'sma to'g'risida qo'rqinch bilan gapiratirgan bo'lsak, yoki to'g'riroq aytadigan bo'lsak, rak to'g'risida gapiratirgan bo'lsak, ilgari jigar ixinokokki to'g'risida shunday gaplashilgan. Chunki 60-yillarda davolash usullari, tekshirish usullari bu kasallikni to'liq davolashga imkoniyat bermagan. Lekin shunday davr bo'lganki, 20-asrning 80-yillarida O'zbekiston sharoitida jigar ixinokokki bilan kasallangan kasallar miqdori juda ham sanoqli bo'lgan. Buni asosiy sabablaridan bittasi bu parazitar kasalliklarni profilaktikasi yaxshi yo'lga qo'yilganligidan iborat bo'lgan. Ya'ni qoramollarni emlash, prilivka o'tkazish juda ham yaxshi yo'lga qo'yilganligi natijasi bo'lgan. Lekin afsuski, oxirgi paytda bu kasallik O'zbekistonda juda ham ko'p kuzatilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Boya aytganimdek, bu kasallik parazitar kasallik va klinik ketishi bo'yicha quyidagi bosqichlarni o'zida mujassamlagan. Bu belgisiz kechuv bosqichi, ya'ni bemor tomonidan shikoyatlar bildirilmay turgan davr. Bu davr bir necha oydan bir necha 10 yilgacha davom etishi mumkin. Klinik belgilari paydo bo'lgan davri, ikkinchi davr. Ya'ni o'ng qovurg'i osti sohasida noxush og'riqlikni sezilishi, umumiy holsizlik, ishtahani pasayishi va shu bilan birgalikda eshak yemini tarqalishi, krapivnitsa. Uchinchi davri kasallikning asoratlangan belgilar davri, ya'ni boshqa a'zolarni siqib qo'yish natijasida va portal gipertenziyaga xos bo'lgan holatlarni yuzaga kelish davri hisoblanadi. Joylashishi bo'yicha ko'ratilgan bo'lsak, eng ko'p uchraydigan joylashishi bu 10 jigarni bo'lagi bo'lib 68%gacha jigarni 10 bo'lagida joylashadi. Chap bo'lagida joylash 12%, ikkala bo'lak oraligida ikki bo'lak birgalikda uchrashishi 20%gacha kuzatilishi mumkin. Mana bu tasvirda sizlarga jarrohlik amaliyoti paytida jigar ixinokokki tasviri berilgan. Tekshirish usullari. Noinvaziv tekshirish usuli bu o'sha ultratovushli tekshirish usuli UZI yordamida ko'rgan paytimizda hosila aniq chegaralangan va ichida qiz hujayralarini ko'rishimiz mumkin. Bu parazit yashash, o'sish, ko'payish va o'lish imkoniyatiga ega bo'lgan parazit hisoblanadi. Xuddi shu bilan birgalikda mana sizlarga kompyuter tomografiyasi orqali ixinokokni turli ko'rinishlarini ko'rsatishimiz mumkin. U bitta bo'lishi mumkin, bir nechta bo'lishi mumkin va bir soha yoki ko'plab sohani egallagan bo'lishi mumkin. Bu tasvirda sizlarga shu jarrohlik amaliyoti paytida ixinokokni qanday tasvirga ega bo'lishi ko'rsatilgan. Bu xitin pardasi biohimiya o'tgan paytimizda, parazitar kasalliklar moduli o'tgan paytimizda sizlar o'sha xitin pardasidan iboratligini, xitin parda ichida o'z navbatida tuxumlari borligini va shularni rivojlantirishi natijasida ko'payishi to'g'risida to'xtalgan edik. Shu bilan birgalikda biz esimizdan chiqarmasligimiz kerak, kistalar parazitar va noparazitar bo'lishi mumkin ekan, ya'ni bo'shliq.
Buni asosiy ko'rsatkichlardan bittasi agar noparazitar kista bo'ladigan bo'lsa, leykotsitlar, ezinofillar va soyini o'zgarishi kuzatilmas ekan. Bemorda ixinokok kistasi bo'ladigan bo'lsa, analizlarida, tahlillarida ezinofiliyaning yuqoriligini ko'rishimiz mumkin. Abses bo'lgan, jigar absesi bo'lgan bemorlarni ko'ratirgan bo'lsak, ezinofillar miqdori o'zgarishsiz qolgan bilan leykotsit va soyini oshishini ko'ramiz. Va shu bilan birgalikda shu sohada abses atrofida yallig'lanish belgilari paydo bo'lganligini ham kuzatishimiz mumkin. Xirurgik davo ekinokok uchun rejali operatsiyalar miqdori xirurgik davoda 87% tashkil qiladi. Shoshilinch kechiktirilgan operatsiyalar 12.5% va shoshilinch ravishda bajariladigan operatsiyalar miqdori 0.5% tashkil qiladi. Agarda jigarni ixinokok kasalligini abseslanish davri bilan o'tayotgan bo'lsa, 72% gacha o'rta laparotomiya kesma bilan jarrohlik amaliyoti bajariladi. Fyodorov kesmasi bilan 11% gacha agarda bemor oldindan operatsiya amaliyoti bajargan bo'lsa, bajarilishi mumkin. Shu bilan birgalikda jigar ixinokok kasalligi ko'pincha qo'shni a'zo, ya'ni o'pka ixinokok kasalligi bilan birlik kelishi kuzatiladigan bo'lsa, unda biz ikkita bo'shliq, ya'ni pleural va qorin bo'shlig'idagi ixinokokni bartaraf qilish uchun torakofrenal laparotomiya kesma bilan amaliyot bajarilishi tavsiya qilinadi. Bunda 7-8 qovurg'alar orasidan kesma o'tkazilib, shu kesma bilan bitta kesma bilan ham o'pka ham jigar ixinokoki bartaraf qilinadi. Ixinokok iktomiya, ya'ni ixinokokni olib tashlash operatsiyasi o'zi ikkita katta usullarga bo'linadi. Bu organ saqlovchi va rezeksiya usullari. Organ saqlovchi ixinokok iktomiya o'z navbatida ideal ixinokok iktomiya, yopiq, yarim yopiq va ochiq usulda bajariladi. Rezeksiya usuli bu segment iktomiya yoki gemigepat iktomiya jarrohlik amaliyotlari. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, ideal, yopiq, yarim yopiq, ochiq organ saqlovchi operatsiyalar turli xillarga rangda ko'rsatilgan. Nima uchun ochiq usul qizil rangda ko'rsatilgan? Ma'ruzani boshida biz sizlarga aytdikki, 60-yillarda bu kasallik xuddi raksimon bemorlarda qo'rquvga olib kelgan. Chunki u paytda jarrohlik amaliyotining asosiy usuli ochiq usul bo'lgan. Sabab diagnostika uchun UZI bo'lmagan, kompyuter tomografiyasi bo'lmagan. Faqatgina ezinofiliya va rentgen va klinik olingan ma'lumotlar asosidagina jarrohlik amaliyoti ochilgan, qilingan. Ya'ni bo'rtib turgan qorin bo'shlig'ida teri osti qismi kesma qilingan. Boyagi ixinokok aniqlanib turib, uni devorlari teriga tikilgan va ochiq usulda olib tashlanib, paydo bo'lgan bo'shliqqa 2%li formalin li salfetka to'ldirib qo'yilgan. Va bu bo'shliq 3 oy, 4 oy, 6 oy mobaynida ochiq holatda turgan. Ko'pincha choklar yetishmovchiligi yuzaga kelishi natijasida bu bo'shliq qoringa ketib qolgan yoki ikkilamchi zararlanish natijasida sepsis yoki peritonit yuzaga kelganligi uchun bu usulda juda ham ko'p o'lim natijalari qayd qilingan. Hozirda bu usul umuman bajarilmaydi. Qoldiq bo'shlig'ini bartaraf etish uchun
quyidagi usullar taklif qilingan. Ya'ni paydo bo'lgan amaliyotdan keyin bo'shliqni charvi bilan tamponada qilish, Bobrov usuli, abdominizatsiya, yopiq va Delbe Vahidov usullari taklif qilingan. Agarda ekinokok bo'shlig'ini tubida o't oqmalari bo'latirgan bo'lsa, o't oqmalarini bartaraf qilish uchun uni tikish, drenajlash va plastika usullari joriy etilgan. Shu bilan birgalikda oxirgi paytda ekinokok ektomiya amaliyotini bajarishda laparoskopik usullardan foydalanish va bu usullarni bajarish jarayonida maxsus moslama so'rg'ichlarni qo'yish taklifi va amaliyoti o'rtaga qo'yilgan. Laparoskopik operativ usulda endoskop moslamalar bilan maxsus asboblar yordamida o'lchami katta bo'lmagan hajmdagi ekinokok kistalarini olib tashlash imkoniyati ega. Shunda bilan birgalikda mini laparotom kesmalar bilan ham xuddi shu jarrohlik amaliyotini bajarish, video assistlangan ekinokok ektomiya amaliyotini bajarish usullari keng tatbiq etilmoqda. O'lchami kam bo'lgan, yagona bo'lgan, o'sishga moyilligi bo'lmagan 3 santimetrgacha bo'lgan kistalar yoki operatsiyaga qarshi ko'rsatmasi bor bemorlarga konservativ davo muolajalari tavsiya etiladi. Asosiy konservativ davo usullaridan qo'llashda bu albendazol dori vositasi hisoblanadi. Agarda biz bu dori vositasini to'g'ri ko'rsatma bo'yicha bajaratirgan bo'lsak, dinamikada UZI ultratovushli tekshiruv yordamida tekshirib turatirgan bo'lsak, mana bu sizlarga tavsiya qilayotgan diagrammada ko'rsatilgandek, davolangancha bo'lgan ekogrammani davolashdan keyin o'lchami kichikaylashganligini va ekinokokni o'lish holatini kuzatishimiz mumkin. Mavzuni yakunlar ekan biz, sizlar bilan biz umumiy amaliyot shifokori uchun jigar xirurgik kasalliklarida bilishi kerak bo'lgan vazifalar to'g'risida to'xtalib o'tishimiz kerak. Bu umumiy amaliyot shifokori jigar xirurgik kasalliklarining klinik xarakteri to'g'risida bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishi zarur. Jigar xirurgik kasalliklari bilan og'rigan bemorlarga uning bo'lishi mumkin bo'lgan asoratlari, kasallikning davolash usullari to'g'risida tushuncha berishi, birlamchi klinik instrumental tekshiruvlarni amalga oshira bilishi, bemorlarni jarrohlik statsionarlariga o'z vaqtida yubora olishi va jarrohlik amaliyoti bajarilgan bemorlarda amaliyotdan keyingi reabilitatsiya muolajalarini to'g'ri bajarishni o'rganishi vazifasi qo'yiladi. Hurmatli talabalar, bu mavzuyimiz o'zini hajmi jihatdan, o'zini bilish kerakligi jihatdan sizlarga faqat umumiy amaliyot shifokori bilishi kerak to'g'risida to'xtalib o'tdik. Lekin bu sohani yaxshi o'zlashtirish uchun shu mavzuga taalluqli adabiyotlar, o'quv qo'llanmalar ni yaxshi o'qigan holatda amaliy darslarda aktiv qatnashib, shu bemorlarni o'zi bilan muloqot qilib va shu olingan natijalarni amaliyotda qo'llash sizlarga men tilakdoshman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Qancha bo'ldi? Yarim soat.